Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Azizlar, ushbu ma'lumot tezroq tarqalishi va boshqa musulmon birodarlarimiz ham xabardor bo'lishlari uchun videoga like bosib qo'yishni unutmang. Barchamizning xabarimiz bor, Xitoyning Uxan shahrida tarqalgan korona vabosidan 10 minglab insonlar zararlangani va ushbu virus jadal tezlikda tarqalib borayotgani, shu bilan birgalikda jahon matbuotlarida keng muhokama qilinayotgani hammani shok holatiga keltirib qo'ygan. Hozirda hamma shok holatida bo'lib turgan bir vaqtda xitoyliklar unday bo'lyapti, xitoyliklar bunday bo'lyapti degan har xil xabarlar tarqalmoqda. Bu xabarlar qanchalik rost bilmadim, lekin keng tarqalib borayotgan videoroliklar bunga ishonishga majbur qilyapti. Buning rost yoki yolg'on ma'lumot ekanini faqat Alloh taolo o'zi biladi. Ko'pchilikning fikricha, bu balolar xitoyliklar musulmonlarga dushmanlik qilgani uchun keldi desa, ba'zilar ular harom taomlarni iste'mol qilishar edi deydi va ko'pchilik har ikkisini ham ma'qullaydi. Alloh taolo Qur'oni Karimda shunday deydi: "Biz sizga rizq qilib bergan pok narsalardan yenglar. Unda haddingizdan oshmang. Yana boshingizga g'azabim tushib qolmasin. Kimning boshiga g'azabim tushsa, bas, batahqiq halok bo'libdi." Toha surasi 81-oyat. Ha azizlar, Allohning g'azabi juda qattiqdir. O'rmonga o't ketsa hovli ham qurug'i ham teng yonadi degandek, Xitoydagi musulmon birodarlarimiz ham aziyat chekmoqdalar. Ularning haqlariga duo qilish bizning vazifamizdir. Alloh ularni ham, bizni ham kofirlarga bergan azobidan yiroq qilsin. Amin. Baqara surasining 214-oyatida Alloh taolo: "Sizdan avval o'tganlarga kelganga o'xshash narsa sizlarga kelmasdan turib, jannatga kiramiz deb o'yladingizmi? Ularni balo va musibatlar tutgan va larzaga tushirilganlar. Hattoki payg'ambar va u bilan iymon keltirganlar Allohning nusrati qachon bo'ladir deganlar. Ogoh bo'linglar, albatta Allohning nusrati yaqindir", deydi. Videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.